Dasturimiz davom etadi. Mahalla ham onang ham otang hikmati bejizga aytilmagan. Mahallaning tarbiya maskani sifatida yanada shakllanishiga barcha birdek hissa qo'shmoqi lozim deyiladi. Kattalarimiz tomonidan. Mahallalarning har birida kamida bir nafardan profilaktika inspektori faoliyati yo'lga qo'yilgani ham aholining huquqiy savodxonligini amalga oshirish va albatta hudud osoyishtaligini ta'minlashga qaratilgan o'zgarishdir. Qolaversa, soha xodimlarining aholi bilan hamkorligini yanada mustahkamlashga qaratilgan keng ko'lamli ishlar natijasi jamoatchilik miqyosida bo'lmasa-da, birgina oila yoki shaxs qiyofasida yashinayotganini inkor etib ham bo'lmaydi. Dilmurod Satimov Paxtaobod tumani ichki ishlar bo'limi 1-sonli ichki ishlar bo'limi profilaktika inspektori sifatida Chorboq mahalla fuqarolar yig'inida faoliyat olib bormoqda. Jinoyatni oldini olish maqsadida 214 ta huquqbuzarlikni aniqlab, unga nisbatan chora ko'rilgan. 2 nafar ayollarga himoya orderi berilgan. Mo'bakuchim yo'liga, inasinim ham vaqt yo'q. 2 ta farzandman qolib ketgan, singlim ham 2 ta farzandman qolib ketganman. Maşeye kegenimden ki bu bola öte menge yardımını ayamadı bitti yani. Kaçan Ali dazuliyat bosa hüküm anakay desem yo demeydi. Öz usuzam kirip tez etizde harap duradı. Benim pravlayt hesabımda cami 21 de pravlayt hesab tuayfam var. Bunlardan mukaddam sudlan geller. İçkili kirucu koy geller. Yahvanlı vasitasını istemeye akıllı şahslar. Şular bilen cinayette olduğunu alış yüzesinden yakka tartibda hamda mahalla bilan umumiy tartibda profilaktik ishlarni olib bormoqdamiz. Profilaktika inspektorlari mahalla aholisining muammolarini yaqindan o'rganish uchun mahallabay, xonadonbay va fuqarobay tamoyillari asosida ishlash tizimiga o'tgan. Mahalla inspektori ham xonadonlarga kirib, har biri bilan alohida suhbat olib boradi. Shu o'rinda ta'lim muassasalari ham e'tibordan chetda emas. Aslida ular birinchi o'rinda. O'quvchilar o'rtasida turli kelishmovchiliklar yuzaga kelmasligi ham inspektorning vazifasiga kiritilgan. Yo'l harakat qoidalariga albatta amal qilinglar. Juda ko'p avtoavariyalar, ayanchli avtoavariyalar bo'lyapti. Sizga namunali inspektor faoliyatidagi bir necha soatlik jarayonni ko'rsatdik xolos. Aslida ularning faoliyati tunda ham olib boriladi. Sabab o'z oldiga qo'yilgan vazifa bir zum ularning to'xtab qolishiga, sergaklikni yo'qotmaslikka undaydi. Bugun Akmal Mo'ydinov, Andijon.